Argentina jahon kubogi finaliga chiqqanidagi ishqibozlar shod xurramligi. Jahon kubogining mezboni Qatar, biroq futbol bayramining g'olibi Dubayning sayyohlik sanoati bo'lgani aniq. Oxirgi haftalarda butun shahar bo'ylab ishqibozlarning mana bunday tomosha joylari odamlarga to'la bo'ldi. Dohadagi mehmonxonalarda joylar kamligi bois Bradga o'xshab 10 minglab ishqiboz Dubayda turishga, o'yinni Qatarga borib tomosha qilib kelishga qaror qildilar. Dubayni bu yerda do'stlarim borligi uchun tanladim. Men bu joylarni yaxshi bilaman. Sohillari, quyoshi yoqadi. Qatarda hech bir muammo yo'q. Faqat mening mehmonxona topishim qiyin bo'ldi. Dubayda esa joylar ko'p, narxlari ham ancha arzon. Tashkilotchilar Dubay bilan Doha o'rtasida 120 parvozni yo'lga qo'ydilar. O'yinlarning har kuni 20 ming ishqibozni tashidilar. Ulkan sondagi futbol ishqibozlari tashrifi shaharni Jahon Kubogining asosiy turizm makoniga aylantirdi. Qatarga solishtirganda Dubay g'arb andozalari bo'yicha ancha sokin muhitni taklif etadi. Bu alkogol sotish bo'ladimi, qirg'oqda quyoshda toblanish yoki qizg'in tungi hayotmi? Hammasidan ham eng muhimi, Doha Dubaydan 1 soatlik parvoz yo'lida. Shu narsa ham ko'plab futbol ishqibozlarini o'ziga jalb etdi. Futbol chempionati hordiq mavsumining ham erta boshlanishiga turtki berdi. Pandemiyadan jabr ko'rgan sayyohlikka buyurtmalar keskin ko'payib ketdi. Futbol bayrami boshlanganidan buyon 5 palmadagi hashamatli mehmonxonaning 90% band. Nazarimda hozirgi vaziyatni 2019-yilga taqqoslagan durustroq. Chunki butun dunyo sayyohligida o'sha yil odatiy yil bo'lgan. Biznesimiz bandligi hozir 85%. Bu salmoqli raqam, balki bundan ham ko'pdir. Chunki mijozlarimizning aksarisi Britaniya va Yevropadan, hamda ularning valyutalari ancha qadrsizlandi. Tijoratimiz dollarga asoslangani uchun narxlar mijozlarimizga qimmatli qildi. Bizga esa mushkul 2022-yilda yordam bo'ldi. Butun dunyo iqtisodi og'ir mushkullikka duch kelib turgan vaqtda sayyohlar oqimi Dubay turizmiga katta dalda bo'ldi. Hatto kelayotgan yil dunyo biznesga ko'p noaniqliklarni va'da qilayotgan bo'lsa ham, bu yerdagi turizm jahon kubogiga bergan ko'mak mushkulliklar dengizida suzib o'tishni osonlashtiradi deb umid qilmoqda.